Ma'lumotlarga ko'ra, Avstraliyada har 4 xonadonning biri tomiga quyosh panellari o'rnatilgan ekan. Xo'sh, bizda-chi? Bizda ahvol qanday? Axir biz ham serquyosh mamlakat hisoblanamiz. Yurtimizda 310 kun oftob charaqlaydi. Nega beminnat quyosh nurini uvol qilishimiz kerak? Gaz va elektr energiyasi tanqisligi yaqqol seziladigan paytlarda bu savol juda dolzarb. Shu bois bu mavzu davlatimiz rahbarining e'tiboridagi asosiy masalalardan biri bo'lib turibdi. Prezidentimizning 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tishiga qaratilgan islohotlar samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra, qayta tiklanuvchi energiya manbalarining ishlab chiqarish quvvatini 15 gigavatga oshirish va ularning ulushini elektr energiyasini ishlab chiqarish umumiy hajmining 30%dan ko'prog'iga yetkazish ko'zda tutilgan. Yangiyo'l tumanida hokim yordamchilari ishtirokida tashkil etilgan seminarda quyosh panellari qurilmasini o'rnatish, ularning afzalliklari, imtiyozlari haqida mutaxassislar ma'lumot berishdi. Mahallamizda 625 ta xonadon bor. 625 ta xonadonda aytaylik bir 70%ida tadbirkorlik rivojlangan, oilaviy tadbirkorlik rivojlangan. Mahallamizning drayveri, ya'ni o'sish nuqtasi avtomobil o'rindiqlariga chexol tikish bilan shug'ullanadi. Mahallamizda bitta maktab bor, 3 ta oilaviy bog'cha bor, poliklinika bor. Shu o'rinda men Sergeli bozoriga yaqin bo'lgan uchun xonadonlarda hozir ushbu zanjir kengaymoqda-da. Quyosh panellaridan foydalanish maqsadida seminar bo'lyapti. Bu bo'yicha hozir bizga to'liq ma'lumot berildi. Ushbu ma'lumotlardan kelib chiqib, men o'zimga bir reja, yo'l xarita qildimki, mahallamda 625 ta xonadon bo'lsa, 310 tasida 50%ida ushbu quyosh panellarini o'rnatishdi. Bu seminardan olgan ma'lumotlarimni bog'chaga, maktabga, birinchi o'rinda oilaviy korxonalarga tushuntirib, o'z takliflarimni mutaxassislarim bilan beraman. Reja qildimki, boshlanishini 50%ini qilsak, juda katta marraga erishgan bo'lamiz. Keyinchalik xalqimiz, fuqarolarimiz ko'rib bilgandan keyin 100% o'tishiga kafolat beraman. Bizga shu mutaxassislarning tushuntirishicha, birinchi o'rinda shu xonadoniga energiya bilan ta'minlaydi, keyin qolganini davlat bilan qo'ni-qo'shni bilan shartnoma qilib sotish imkoni, ya'ni daromad keltirishi ham mumkin. Buni xarid qilib o'rnatish uchun prezidentimiz tomonidan 3 yillik foizsiz to'lash imkoni yaratilgan, bo'lib-bo'lib to'lash imkoni yaratilgan. Shuningdek, subsidiyalar bor. Bu ham bir katta imkoniyat. Bizning mahallamizda 600 ta xonadonimiz bor. Xonadonlarimiz hammasi 4 ta toifaga ajratganmiz. Bu bo'yicha bizda rejalarimiz bor. 23 yilga qiladigan rejalarimiz. Seminarimizda ham juda biz uchun yaxshi ma'lumotlar oldik, o'zimizga katta bilim ko'nikmaga ega bo'ldik. Qulaylik tarafi, buni o'tirgan joyimiz o'zida ham buyurtmasini kirgizar ekanmiz, o'sha ta'minotchini o'zi ko'rib chiqib, hammasini to'g'ri kelgandan keyin u roziligini bildirib, keyin kredit oferimini qilishga o'tadigan bo'ldik. Bu har taraflama qulay narsa. Fuqaroni o'zi borib, yurib, qatta nima kredit olaman degandan ko'ra, vaqt, mablag', unga ketgan sarflangan xarajatlar, endi hozir biz bu yerda olgan bilimlarimizni fuqarolarga tushuntiramiz, targ'ibotni kuchaytiramiz. Mahallamiz aynan 300 ta xonadon deganimiz, 300 ta xonadonimizga qo'yadigan bo'lsak, boshqa xonadonimizda svet o'chib qoladigan bo'lsa, o'sha narsani tortish ilojisi bor. Ya'ni 300 ta xonadonni qish kuni yoki boshqa paytda svet o'chgan paytda bir-biriga yordam qilib, ihtiyojini qondirishi mumkin. 300 ta ro'yxat ichida ihtiyojmand, ijtimoiy himoyaga muhtoj xonadonlarimiz ham bor, ularni ham ro'yxati shakllantirilgan. 2022 yil 1 oktyabrdan Energetika vazirligi huzuridagi tarmoqlararo energiyani tejash jamg'armasining onlayn platformasi ishga tushirilgan edi. Shu davr mobaynida platforma orqali energiyani tejash qurilmalarini ishlab chiqaruvchi 6 ta korxonaga fuqarolardan 72.2 milliard so'mlik arizalar kelib tushgan. Shundan 5.9 megavatt quyosh elektr stansiyalari hamda 117.4 ming litrlik quyosh suv isitish qurilmalaridir. Ishlab chiqaruvchi va fuqarolar o'rtasida 2 milliard so'mlik 56 ta shartnoma imzolandi. Ushbu raqamlar alohida qayta tiklanuvchi energiya manbalariga bo'lgan ehtiyoj yuqori ekanligini ko'rsatib turibdi. Natijada fuqarolarga hududiy elektr tarmoqlari orqali bir yilda yetkazib berilayotgan 27 megavatt elektr energiyani tejash imkoni paydo bo'ladi. Ushbu platforma orqali aholi qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ikki xil usul bilan xarid qilish imkoniyatiga ega. Birinchisi, qurilma qiymatini 100% to'laganda fuqaroning xarajatlarining 30%gacha qismi jamg'arma tomonidan davlat byudjeti orqali kompensatsiya qilib beriladi yoki ushbu qurilma qiymatini foizsiz
36 oyga bo'lib to'lash yo'li bilan xarid qilish imkoniyatiga ega. O'ylaymanki, ushbu amalga oshirilayotgan ishlarimiz kuzatilayotgan energiya tanqisligini oldini olishni va aholini barqaror energiya elektr energiya bilan ta'minlash imkoniyatini yaratadi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalari mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan lokalizatsiya qilingan bo'lib, O'zeltex sanoat uyushmasining tavsiyasiga asosan platformaga ro'yxatdan o'tkaziladi va kaliti bilan topshirib o'rnatib beriladi. Platforma orqali aholi 5 kilovattgacha bo'lgan qayta tiklanuvchi energiya manbalari xarid qilganda davlat byudjeti orqali subsidiya olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu 5 kilovatt odamni xonadonning ehtiyojiga qarab. Uni hisoblashni oddiy, juda ham oddiy kalkulyator chiqarib qo'yilgan, ya'ni fuqaroni hisoblash uchun fuqaro o'ziga birinchi tug'iladigan savol, meni xonadonimga necha kilovatli panel kerak. Platformada kalkulyator qo'yilgan, o'sha kalkulyatorda 1 yilda to'lagan elektr energiya to'lagan pulini summasini yozsa, avtomatik ravishda platformani o'zi hududga qarab, chunki hududlarda quyosh har xil charaqlaydi. Hududga qarab hisoblab beradi. Shartli ravishda siz bir xonadonga 1 million so'm pul to'lagan bo'lsangiz, o'sha 1 million so'mni kiritasiz, platforma o'zi avtomatik ravishda sizga necha kilovatli panel kerakligini hisoblab beradi. O'shanga qarab siz buyurtma berasiz. Davlatimiz rahbarining Andijon viloyatiga tashrifi chog'ida ham yirik korxonalarda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish, ularni elektr bilan o'zini o'zi ta'minlashga o'tkazish kerakligi ta'kidlangan edi. Ushbu ishlarning ijrosi sifatida Yangiyo'l tumanida ham hokimiyat binosiga quyosh panellari o'rnatilishi rejalashtirilayotganiga guvoh bo'ldik. Muhtaram prezidentimizni joriy yil Andijon viloyatiga tashrifi mobaynida budes elektrlarda bergan topshiriqlariga asosan mana bugungi kunda Yangiyo'l tumanida muqobil energiya manbalarini yaratish maqsadida reja qilib oldik. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, yil oxiriga qadar 6700 kilovattga yaqin quyosh panellari o'rnatilishi reja qilib oldik. Bu degani 5,5 million kilovattlik energiya ishlab chiqariladi. Buni hisobiga aholimizni 1 milliard 700 millionga yaqin mablag'lar tejalib qolinadi. Bugungi kunda aholimizga tavsiya qilyapmiz. Tadbirkorlarimiz bilan ham gaplashyapmiz. Aholimizga avvalambor o'sha prezidentimiz farmonlariga asosan bugungi kunda energetika vazirligi huzuridagi tarmoqlarda energiyani tejash jamg'armasi hisobidan beriladigan mablag'lar bilan tanishtirib o'tyapmiz. Mana misol uchun o'sha aholimizga o'sha qo'yilgan quyosh panellari hisobiga 6 million so'mgacha subsidiya berish tartibi. Undan tashqari o'sha qo'yilgan quyosh panellarini bo'lib-bo'lib to'lash, 3 yil mobaynida bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatlari yaratilmoqda. Demak, bu narsani shu aholimizga kengroq jalb qilish, kengroq targ'ib qilish maqsadida taklif qildik. Energetika vazirligi huzuridagi tarmoqlari energiyani tejash jamg'armasini xodimlari kelib turib, o'sha uchrashuvlar olib bordik aholi bilan. Bugungi kunga qadar quyosh panellarini o'zaro hisob-kitob qilganimizda bor yo'g'i 150 kilovatlik quyosh panellar qo'yilganligini guvohi bo'ldik. Bu narsani endi o'shani ko'paytirish maqsadida har bitta mahallalarda kengroq jalb qilish maqsadida. Avvalambor, birinchi har bitta sektorda bittadan mahallalar tanlab oldik. Kamida 50%ini o'sha quyosh panellariga aholini o'tkazish bo'yicha targ'ibot ishlarini boshlab yubordik. Yil oxiriga qadar o'sha aholimizdagi energiyaga bo'lgan ehtiyojini qondirishga xizmat qiladi. Birgina tuman xalq ta'limi misolida oladigan bo'lsak, o'tgan yili 3ta maktabda homiylik asosida quyosh panellari o'rnatib berildi. Bu yil yana 5ta maktab 30 kilovatt quvvatli ana shunday qurilmalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Natijada bir yilda 70 million so'm mablag' iqtisod qilinadi. Maktabda 541 nafar o'quvchi ta'lim tahsil oladi. Demak, maktabimiz hozirgi kunda bir seminarli bo'lib, maktabimizga homiylar tomonidan quyosh panellari o'rnatib berishdi. Bolalarga xavfsizlik ta'minlangan holda shifr tagidan o'tkazilib olib borib, transformatorga ulangan. Bir seminarli bo'lganimiz sababli, mana quyosh panellarimiz bizga to'liq 50% quvvatga ega, masalan, maktabimiz foydalanadigan 50% quvvatini ta'minlab bermoqda. Hozir bizga tejamkorlikni bermoqda. Mazkur yo'nalishdagi rag'bat va imtiyozlar ham e'tiborni tortadi. O'zbekiston tarixida birinchi marta aholi xonadonida o'rnatilgan quyosh panellari ishlab chiqargan elektr energiyasini davlat tomonidan sotib olish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Jismoniy shaxslar quyosh panellari va quyosh suv isitish qurilmalarini onlayn sotib olish uchun platforma ishga tushdi. Ushbu qurilmalarni 3 yil muddatda foizsiz bo'lib to'lash yoki davlat tomonidan kompensatsiya qilish orqali xarid qilish mumkin. Darvoqe, Singapurlik hamkorlarning investitsiya loyihasi asosida aynan Yangiyo'l tumanida
tumanida zamonaviy quyosh panellari ishlab chiqarish loyihasi ham amalga oshiriladi. 2024-yilda foydalanishga topshiriladigan mazkur korxonada 280 ta yangi ish o'rni yaratilib, import o'rnini bosuvchi 160 milliard so'mlik 2000 dona zamonaviy quyosh panellari ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi.